Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sevimli telekanalının sevimli muhlisleri. Bana biz yana yangi mavsumda sizler bilan uchrashni davom etayapmiz ve biz bundan mamnunmiz. Azizler, sizlerge ham qadaymalik hasanat. Hoş kelibsizlar. Doim sağ aman bo'linglar. Bahar kelsa bahar gül gulçalar kılar tabassuma. Adamları adamlar, hey! İstemedim demeyler. Hey! Adamları adamlar, İstemedim demeyler. Hey! Sevimli de kelip de sevimliler. Kutlu payı kadar mehmonimiz O'zbekiston xalq xopizi Ilhom Ibrohimov. Xush kelibsiz. Xush bo'ling. Mana endi bu Farhod aka vodiydan kelganda yo'llar bilasan-u. Hali patirlar bo'ladi-ku. O'xon patir. Ha, patir. O'sha patirlardan olib keldim. Bugun endi xudo xolos uyga borib, kelinoyim nevaralar bilan mana shuni ozgina baham surib haligi nonni hayvon bilan ish yaxshi ko'radi. Rahmat, qulluq. Kega. Qulluq, rahmat, rahmat. Farhod aka, hali bizni o'zbeklarimizda shunaqa nima bor, shunaqa bir udum bor ajoyib. Qayerga borsa odam o'zini o'shaligi do'st boshga qaraydi degan gap bor. Shunchalik ruxsat bersangiz, men sizga mana shu bizni Marg'ilon Marg'ilon do'ppisini aka, Ilohim aka, qani. O'sha Ali. Farhod. Farhod. Hech Ilhom menga kiydirmagan. Mana kiydirdi. Aka. Kiyishni ham bilish kerak-da. Rahmat. Rahmat. Muborak bo'lsin aka. Rahmat aka. Muborak bo'lsin. Endi vodiyliklarga Farg'onaliklarga umuman qana qilib san'atga kirib keldingiz deyishi o'zi uyat. Chunki hamma yoq san'at Farg'ona vodiysi biron bir mana bu yerda xopizlar o'tirishibdi. Anasa toshkentlik xopizlar yo boshqa xopizlar shu Farg'onaga yo vodiyga borganda hayajonlanib boradi. Tayyorlanib boradi. Chunki ular ashulani hammasi biladi. So'zini biladi va qadrlaydi. O'shaning uchun bu san'atga qanday kirib kelishingiz menga ayon chunki o'sha muhit mana men akangiz Murod bilan birga o'qiganman. Biz hammasidan xabardor biz. O'shaning uchun sizni ijodingiz yaxshi. Rahmat. Lekin Toshkentga kam kelyapsiz. Yo sizni juda Farg'ona yaxshi ko'rib bu yoqqa yubormayapti. Qo'l tegmayapti. Mana shuna qilib sizni chaqirib olmasak hiç kelishingiz qiyin bo'lyapti. Kelib turing. Do'stim, katta rahmat. Avvalo
Hali ben salamlaştı ayet oldum. Toshkent bizim araşıp bizim müstakil yurtumuzu paytaxtı. Ben Toshkent azı şunaka ne dedi? Rusçası gibi megapolis dedi mi? Şunaka olup gitti ki kereye bosa araşıp şark memleketlerinin içi de en aldı şaharları bitmesi oldu. Toshkent bana bizi sanatta hakiki merkezi uçağı buladı. Bana misal atraflarda, velayetlerde kub icatkarlar, bastakarlar var. Studiyalar var yazadigan. Lekin baribir haligi nima deydi? Nima desam bo'ladi? Katta joyida nimasi katta bo'lar ekan. Shuning uchun men o'sha Xudo rahmat qilsin, otam rahmatlik o'sha 91 yilda Kamolatda o'sha birinchi o'rinni olgandan keyin, g'olib bo'lgandan keyin Toshkentga ishga taklif qilishganda dadam rahmatli aytdiki, "Shu o'g'lim dedi, shu seni duo qilib turaman" dedi. "Shu Toshkentda yurib olgan unvonlarni chetda yurib olasan." Maşta turorgin şu hali şunaqa biz o'zbeklarda gap bor hali kambag'alning mulki ko'zini olda tursin deydi. Bu shunday hali dadam rahmatli shunaqa mashatda bo'lsang shunaqa duo qilaman degan. O'shaning uchun shetda ham shunga erishasan deganda. Ha, shu men Alloh nasib qilsin. Borib yurma o'shalarga borib. Kvartira qidirib yurma degan. Yo'q-yo'q, kvartira qidirganmiz rasolo yurgan. Men bilaman. Baribir endi bu Toshkentni, bu Toshkent emas, butun dunyo poytaxtni bu vazifasi shunday. Sanatni markazi bo'lish, uni targ'ibot qilish poytaxtni bir vazifasi. Biz undan xursandmiz. Men endi bugun bir suhbatimiz boshlashdan oldin menga hozir sal har xil odamlar qiziq tuyulayotgani, bu dunyoda tan berish bor, yaxshi ko'rish bor, hurmat bor hamkasbga. Lekin mana Qilichbek aka o'tiribdilar. Men juda xursand bo'ldim. Sizni kelishingiz qiziq. Avvalo chiroyli boshlandi. Ilhomjon o'sha doirachidan boshlanganda adaqa sanatni doirachidan chiqqan hafız juda baquvat hafız bo'ladi. Kamol degan rayimpam shu doirachi bo'lgan. Ilhomda bitta narsasi yaxshiki, xast so'ziga e'tibor beradi birinchi o'rinda. Musiqasiga e'tibor beradi. Sababi o'sha paytda yurgan musiqa adaqalari, sozandalarini gaplashsam, talabni o'sha paytda yoshligida ham qattiq qo'yar ekanda, "Bunaqa cholasan, bunaqa cholasan" deb. Taqdirni taqozosi bilan qarang, men o'sha tinsaga chiqqanimizdan keyin 2017 yılı hürmetli prezidentimizdi, sanatkarlar bilan, olimlar bilan bugün uchrashuvda Özbekistan halk artistleri, hizmet ko'rsatgan artistler musiqa maktabiga direktor bo'lsin deb adaqa berishdi. Shunda biz Ilhomjon, men, To'lqinjon Haydarov, Muhsin Mo'minov Farg'ona viloyatida 4 ta musiqa maktabiga rahbar bo'ldik. Aha, direktorlar yig'ilgan. Direktorlar. O'sha hozir endi qarang, yana 4 katta chinovniklar. Endi yana nasib qilyaptiki, birga ishlash yana nasib qilyapti. Ilhomjonni san'atini va kulishini ham yaxshi ko'raman. Yo'q, omadini bersin. Sog' bo'ling. Rahmat. Farhod aka kechirasiz. Hali siz Farg'onada qo'shiqchilarni mana juda ehtiyot bo'lishadi borgan odamlar Farg'onani vodiyga borsa haqiqatan ham vodiyga borsa haqiqatan ham ehtiyot bo'lishadi chunki bizda shunavandalar shunaqaki hali qo'shiqlarda so'zi musiqachisiga musiqachiga biladigan odam xalq ko'pda aytayapman men biz bitta san'atkor mashhur san'atkor Farg'onaga to'yga bordi bo'lgan ishda borib bitta qo'shiqda aytibdi aytsa-ki yana kelib yana eshitaylik deyishibdi zo'r aka yeyishyapti yana aytibdi yana kel, yana shuni aytib bering debdi. To'r matatgandan keyin kechirasiz, men mana aytiryapsizlar desa, so'zini to'g'ri aytmaguncha aytaverasan. Yo'q, shunaqa. Hafizamiz borlar, shu qachon qarasa mag'londi, mag'londi, mag'lon. Biz mag'lonlik deydi. Hech bir suhbatda 100 marta mag'lon deydi Sayyora. Ilhomjon, siz ham mag'londan assalomu aytib kelgan bo'lsangiz, xush kelibsiz uka. Sog' salomat bo'ling. Endi Ilhomjonni mana Qilichbek akam aytdilar, haqiqatan ham so'z nutqiga, musiqasiga, inikiga nima dedi? Estetik dediga haqiqatan e'tibor beradi. Mana Marg'ilonlarda ish qilib borsak, bu yoqqa kelsa doim ish qilib opa, ustoz va opa biz shu yoshligimizdan sizni ko'rib katta bo'lganmiz, u bu dedi. Mayli, shuni o'zi ham katta rahmatda. Sog' bo'ling opalar. Hali inkor etmay olish bo'yinga. Haqiqatan bitta kunda 8 mahal chiqardik, qora oq rangda. 1969 yili kelganman efirga 7 yoshimda. Katta yoshga 14 yoshda o'tganman, 7-sinf edim. Azi bizni ko'rsatuv zo'rligi shunda. Ha. O'zini aytib oladi Ha,
İlhomjon boshlab bergan ekan, men davom ettiraman. Farhod aka. 3 kunja aytib yuboraymiz Jigulilarda. Ha, nasa 3 kun bilan nasa nima? U paytda eng modniy mashina Jiguli. Eng modniy, ayting 3 kunja mana aytib qo'ying, ikkalamiz tir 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 yurganimizmi men? Jigulimida 3 kun, Jigulimida nima? 03 mi? 06 Ilhomjon. 06 sariq Jigulisi. Sariq ham o'sha biz o'sha teatrda, Milliy teatr endi kelgan paytlarimizda Farhod aka shu Bilal to'ylarga yurardi xizmat qilib, shu Jigulim bo'lar 06 da shu bor uydan olib borib, el xizmatda olib borib yurardik opamni. Ko'pchilik olib bordingiz. Qo'ldan kelganicha deysiz. Qo'ldan kelganicha aka nima deysiz? Xalqni talab qilyapman deysiz. Endi Ilhom akam keladigan bo'lsa, mana bu yerda biz ichki ishlar vazirligi ansambli san'atkor yigitlari bilan tajriba berdik. Farg'onalik yigitlar, shogirdlar, Ilhom akam shogirdlari. Biz Farg'onaga gastrolga borsak Ilhom akam chaqirib olamiz doim. Ilhom aka, qayerdasiz? Keling, bir piyola choy ichamiz, keyin konsertga taklif qilamiz. Ansambl mana nimasiman? Ichki ishlar. Biz ansamblimizning faxriy a'zosi bo'ladi. Ichki ishlar vazirligi ansambli faxriy a'zosi bo'ladilar. Aka, lekin Farg'onadan turib ishlaydilar. Kemeriga, o'sha yerdan turib o'sha yerda Farg'ondagi ishlarni qilishadi. Farg'ondagi vakilimiz. Akamga bir kun aytdim, bu yerda shogirdlari Farhod ham bor, shogirdlari. Ibrohimjon G'aniyev shogirdlari. Borsam ko'rishganimizda akam endi hazir Mutoyevani yaxshi ko'radilar-ku. Ha, qalay? Bizni shogirdlar qalay? Yaxshimi? Dedi endi, ha, yaxshi dedim. Bir ikki uch marta aytgandan keyin bir kun borganimizda yana, ha, bizni shogirdlar qalay dedi. Aka, bunaqa bo'lmag'ir shogirdlarni qayerdan topgansiz dedim. Sen, nima bo'ldi dedi? Aytcha bo'lmag'ir bo'ldi ekansan. Yo'q, Uchqunboy, ular sizga ishga kirguncha yaxshi edi dedi. Siz buzgansiz. Qo'qonib jim o'tiribdi, shoshmabdir menga deyapti hozir masallarga. Bir ko'rsataman nima deysiz. Oxiriga qo'yib berasizlar deb turibman. Farhod aka hozir. Aytib o'tib ketdi. Abjallam do'rachidan chiqqan hofiz. Nima cho'madi hozir chol nima chol ichardik hozir naqa nima dedi? Nima dedi? Endi chalavringlar dedimda. Ilhom akam to'g'risida juda ham gaplar ko'p, men qisqa gapiraman. Bu odam shunaqaki, bir betobligini ham kulib qarshi oladi o'sha insonda. Har doim kulib turadi. Chehrasi juda ham ochiq inson. Hali Marhob opam Karimova bir she'rni yozganlar, shu Ilhom akamga atab yozgan shekilli deymanda. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir kim qanaqa boqadi, shunaqa yashaydi-da u. Shunaqa yashaydi o insonda. Inson haqiqatdan ham o'zini yaxshi ko'rish kerak. Ammo kaskaga do'p kiygan odamni men endi birinchi marta ko'rishim. Alam qilsin. Ustoz, sog' bo'ling. Bu Ilhomjon yaxshi udun boshlab berdi-da, endi bizni ko'rsatuvga ham odamlar quruq kelmaydi-ku. To'lqinjon, marhamat, shunday bir yorilding shaydan endi. Siz ham direktor ekansiz, bilmagan ekanmiz. Amaldor, amaldor. Ko'p hangoma ishlab o'tgan. Shundan gapiring. Shundan gapiraymi? Hammasini sizlarda o'rganganman. Farg'onada bir san'atkor do'stimiz, san'atga ishonaman degan inson tayinlab qo'ygan hammamiz shu qadrdonlar, biz gap juralardi. Shunda men kechiroq bordim, borib so'radim akadan, kimlar keldi dedim. Kimlar desam, hali kechikkan sevgim bor, o'sha keldi. Abjal Qo'qonovmi dedim, ha, bu yoqda etdi. Keyin yana kim keldi desam, biriga o'xsham kelmaydi. Haqiqiy akam Tojiyev u dedim. Yana kim desam, bitta aka ham yo'lda rasvo qilib ketdi dedi. Kim u desam, juda rasvo qildi dedi. Abdurahmon akam Sidiqimmi desam, ha, u o'sha dedi. Yana kim keldi desam, hali yosh katta Hofiz aka bor-u. Hofiz aka, ha, kim desam, ismingiz shoshganda esiga kelmayapti. Yosh katta-yu, ammo har doim student. Studentlik oltin davrimda bunday qiladigan dedi. Bilsang Ilhomjon aka, Ilhomjon Ibrohim desam, ha, ha dedi. Endi kim keldi desam, to'lqin keldi dedi. Farida Afruz. Men juda ham xursandman Ilhomjonni bugun ijodiy kechasi desak ham bo'ladi. Do'stlar, Ilhomjonda juda qiziq ishlari ko'p. Aha. Ukamda endi o'zim bilaman, o'sha bir kuni
Ben kasalxonada yotdim. İlhamjon, opa qattasiz ha shunday. Men zarur bitta sher bor, shuni ko'rib berishingiz kerak. Ammo kasalxonada men. Ha, mayli dedilar. Bir vaqt qarasam, İlhamjon kelib turibdi kasalxonaga. Demoqchimanki, o'sha sherni ko'rdik, ustidan chiroyli nimalar qildik. Men sherimda o'sha ba'zi joylarini to'g'riladik. Ushlagan joylarni tutadigan ajoyib yigit. Bag'ri keng. Endi banisaga ham borgandan keyin shuda endi. Ha, shunda endi. Ha, shunday. Agar u sher bo'lmaganda bormagan bo'lishi mumkin edi. Birinchi Murodjon taniganman-da akalari. Murodjon bilan biz juda ham ko'p qo'shiqlarni birga qilganmiz. Ko'p so'zlarni oldimga kelib olib, mana shuni davom ettirib berasiz. Masalan, Qo'qonjonda bir hovli bor, anjirli. Qachon borsam darvozasidan. Endi qolganini aytib berasiz. Qolganini topib berasiz deb turib oladilar. Keyin men ham keyin topib beraman-da endi. Kirib boray desam, asta charvoqdan topilmaydi bir bahona arzirlik. Mana shu hamkorlik ham da bu xona bor, anjirlik degani yozib qolgani o'z yozavering demapsiz. Yozalmaydi-da. Yozalmaydi-da. Chunki ular hofiz. Hafız hafızlığını kılış gerek. Şair şairliğini, bastakar bastakarlığını. Ana şu üç ölesi hala etkeniz diye. Üç ölesi birleşse kiyen zor koşuklar bulan. Murat. Akası, ukası Şahşupa'da, akası pasta hizmette turuşu bu cüde katta martlik. Cüde tuğum. Bu cüde katta martlik. Ben bilemem bu Murat İlhamlı rivojiga juda katta hissa qo'shdi. Juda to'g'ri. U yana bir narsa bor, o'zini armonlarini bunda ko'rgan. Buni jigar deydi. Ana shuning uchun mana shu do'stimga bir rahmat aytmoqchiman. Endi men aytmoqchiman, bu hozir endi xursandmiz, endi qara mana shuni bir gapir. Sizlar kursdosh bo'lganmisizlar? Albatta, men juda xursand bo'lmayman. Chunki biz onamizning vasiyati bilan shunday bo'ldiki, mana o'sha ushalmagan orzular ushaldi. Endi yana biroz gapirdingiz-ku. Nima deydi? Biz misol mana aka-ukaligimizni boshqasini bir joyga boruvdim deydi. Ro'paramdan bittasi voz ichgan deydi. Haligi yana o'g'rini ham kuyib mashina qilyapti-yu. O'tmayapti-da haligi. O'tmayapti-yu, meni ko'rib qolib, mondek qildi-da. Qo'lida piyola ushlab turibman uni. Qo'lida piyola. Onday qilib yarmı tökülüp gittim diye kıptırıp mazizi tanıyman. Hop, ne makalıyorsun? Siz Buratca İlhamımsınız. Tamam, kızı kadarla bu arada karar bunu. Şunu ya içime ya içi var. Yana bir qiziq voqea edi, men hamma ta'rifotlarni qildilaring. Ukamni ta'rifotini bilaman o'zim. Endi men yana bir narsa qiziq voqea aytib beray. Bitta joyda endi konsertda shuna bo'ladiki, yo mana uni aytib bering, yo to'ylarda mana uni aytib bering deyiladi. Qator odamlar to'yda o'tirsa, bitta ayol ilhom ashlatyapsa, haliga qarab gapiraverganda. Bu nima deyapti ikkinchi hali Jahongir doirachini deb yelkasiga urib bora nima deyapti desa borsa hali Jahongir ham deb deb qilib nima degan bo'lsa deganda deganlarki hali ayol shunday qog'ozni olib xat yozib beribdi bersa bu go'dali ota abaraka uli go'dali odam turganmishdi haligi shunday oldiga xatni berdibdi desa yo'q deb qochib o'rganigan to'yxonani aylanib bu bolayam kelib ilhom markasiga bekinibdi-da. Haligi bolani olib chiqib, qo'lini qayirib, qog'ozni olib turib, ilhomga berib, menga avtobus qilib bering. Farmadagi to'y deganisi desin tushib qoldi. Qirg'izistonda to'y deydik-da, Qirg'izistonda to'yga boruvdik. Keyin xullas kalam, endi men doirachim yosh yigit uylanmagan. Endi uylanmagan bolalar bilasizlar, chiroy-chiroy qizlarga qaraydi. Hali chiroy-chiroy qizni tanish kisi keladi. Ha, endi. Keyin xullas kalam bitta qizni tanishmoqchi bo'libdi. Doirachi ham odam. Tanishmoqchi bo'lib, hali qizni keyin to'yda oxiriga ko'chaga chiqing debdi.
Kendi toy tügem de çıksa, bir payı toy de gelse, gelip aldım bir kere. İlhamcan, ha, kendi işleyeyim mi? Bu ne bu? Gel. Ha, dinle mi bu? Dersem. Abi daireçiz bu, bana o ciyanımı çakır yaptıyken. Kanakıp çakırdım ben, kimi çakırdı daireçimizi? Ya o palonç kızı ciyanımı çakırıptı. Neme çakır yaptı o da dedim ki, bir kırıp, bildim sesim ahva aldı. Ahmak dedim, şu kız giyem tügün de etesem mi dedim. Kala tügün de o da, ay yol de geyle ge tügün kereyi de bu şekilde, hep oğlu ap çıkı ver. Kutkazım siz de, vay. Akıbatı yakışı değil Hamcan'da. Ha. Sanatörde demal etkenini bir işte koptu. Körüp gelemeyendim diyor. Ben de körüp, beni inlemezsen keken, özümden bir kavurman, licinin dedim. Aka, şuyum bir peç havaç abi, sizi kurgaya geldim dedi. Çoğuna cevap koyuptu, bir de odatları var. Şu, kanat odatı, bu hemen bormaz bunlarsa. Şu magazine bu ara vilki yaptı karaya dedi. Koş yaptı, piyela yaptı, çeynek, yengem yok. Şu, çırvarkım cevap koyuptu da bir cevap. Kendin şu, özü şüphe içeriyle bu sahip şeyin dedi. Bir de atakım var dedi, aşk attarak. Koşun durardı, halal hava yaptı durardı. Yürüyün kata, mihman kepti, bir çoğa çağımızdı ki, peşe düştük. Şimdi düşürdük, özümüz sinim taş ortalığım gibi kaldı kışlağımızda. Onların kurganı kıyandı, onların belki olsun dedi işte. Hemen birlikte oturdu kıyın. O kışlada kıyandı, içinde bitti ya. Süman Can'da dostumuz vardı, doktor. Dört çoğu aşılı et durardı. Zor aşılı açılması hem deyin, cevap adamın kalbini kırıp oradan aşılı et durardı da. Şık olsun, şimdi hemen de getirdi. Dutarın hep kıyandı. Kimte eşteliği eşteliydi işte. Kimte dutarın aşılı et verdi. İlhamcan'da hemen tanıydı. İsiz geçiyor burada. O da onu tanımaydı İlhamcan'da. Valla orta hot rizim kötü. Ya, saçma direkt. Tanım, gebelme direkt. Ayet'e geldiğinde İlhamcan'da kolu aldı. Dutarda çekeyi sözlep durup aşıdan başladı. Çıvalı koşuk gibiydi hemen mesakıldı. O da aşıdı. O da aşıp durdu da. Körüp koyuldu dedi de. Yani, körüp durup. O adam çoban ekan. Televizyonu yüzük hem görürken de, görmesek hem de. Sanki o da farkı hem görmesek hem de. Koşur ayıtı bu kadar ki, bunu yıkartıp, bu kadar ne iş kılırsan dedi. Ki bu yapı kaptı kubu edirmeydi, bir karşı bana takan dedi. Şey aşılıysan hem olur orada diyor. Andijonda juda ham ko'p xalq xizmatida bo'lardik birga bularni gruppalari bizning gruppamiz bilan to'y boshida bir-birimizni hurmat qilib kim boshlaydi Ilhom aka singlimiz Shahloxon boshlarsizlar dirdilar. Kema yo Ilhom akani hurmat qilamiz. Boshlasinlar yo. Marhamat. Bir-birimizni hurmat qilib sahnani beramiz. Toy boshida u paytda ishlama tushmaydi-da. Keyin toy avjiga chiqqandan keyin hali nima deydi, kulminatsion payti boshlanadi. Ana unda ko'ring endi. Ilhom aka ham o'z mahoratlarini guruhlar bilan, jon jahdlar bilan ko'rsatadilar. Bizga navbat berganda biz ham shunaqa, nima deydilar, ikkita boksyor ringga chiqqanda bir-birini urib, keyin yana yaxshi qoling deb so'rashib, sahnadan tushib ketadi-ku. Xuddi shunaqa tugatamiz. Ha. Oxiri kulminatsion nuqta deganda rosa pat tushadigan o'p paytda. Ha, to'g'ri topdilar. Yaxshi. Bundan o'rtada haq maza qiladi-da. Lekin Shahloxon bilan haqiqatan ham biz juda ham ko'p mesela Andijon'da bana mesela biz zor akelerimiz var. Umurlar uzun uzun utkeller Allah'a rahmet etsin. Zor insanlar. Biz bana cüde köp tuylarda maşa cüde köp haşemlerde bile bugün biz. Bile mesela bu tamanda bunlar, bu tamanda biz maşa ya ki bitti soru da. Şuna bana ki hazı yanında mesela bir rola köpeyip gitti. Cüye bozu iki de sastap aşılaşılar bulardı. Lekin biz birbirimizden hafı bulmasaydık. Çünkü mam çünemen maharetlerini nima ge kurset etkilerini nima uçun. Çünkü kuş tülünü kuş buladı. Biz gene abad ge yandan ki biz hem hud düşüne kız sahada işleyemiz. Hali ki taşaş işte gene de bu. Bunu ortada halk mazakladı. Ha, doğru. Halk mazakladı. Ayçı şu de bulardı. Canga var.
yaxshi ma'nodagi. Boksyor degan aytayapman da. Ha, buni bunaqa ishlasa to'y egasiga sal og'ir keladi, lekin xalq mazza qiladi. Ha, xalq. Ayliqsa-chi, ayliqsa Farhod aka. To'yda o'tirgan shinavandalar bor-ku. Agar ikkita bir gruppa bo'lsa, 50 kishi 50 kishidan bir-biriga qarshi bo'lsangiz, vaqt zo'r bo'ladi. Ha? Nima deganda ular biz tomon zo'r bo'lish kerak, hayya hayya qilib tashlanadi, ular bu tomon deysa. O'rtada saralkar mazaq bo'ladi. Oilada ikkita uchta o'g'il farzand bo'lsa, hammasining xarakteri bo'lar ekanda. Bittasi bo'shroq, ko'ngilchanroq, ko'ngilchanroq. Mehribonroq bo'ladi. Yaxshi yomon kuningizda hammadan oldin kelib oladi. Qo'llab-quvvatlaydi. Ko'proq akalar shunaqa bo'ladi-da endi. Lekin shu kenja toylar shunaqa pishiq, ilonning yog'ini yalagan. Shu hali birovga birsin bermaydigan bo'ladi ko'proq-da endi. Nagliroq bo'ladi. Endi butta unaqa odamlar yo'q. Demoqchimanki, mana Murod akam yaqqol misol bo'yi sizning gapingizga. Ko'ngillari keng, daryo inson. Murod akamni yaxshi ko'ramiz, yaxshi taniymiz. Qo'shuvlarning ijodlarini hammasini mana ukaga jigarga berganlar. Ilhom akammi boshqa bir narsaga qoyil qolamanki, hali avtorlik huquqi degan narsa hozir yuzaga chiqdi. Xonandalar, men xonandalikdan ancha yiroq odamman, shularga hechki mana da'vogarlikman qilmayman. Hech qachon xonandalar o'zini qo'shig'ini avtorligini muhrlashni boshladi. Ilhom aka bilan ancha yil oldin boshlaganda. Qaysi ma'noda? Bizi mana Ichki ishlar vazirligida ashlar raqs ansambli bor, bularning shogirdlaridan bittasi endi ijodini qilaman deb televideniyaga konsertini yozaman desa ukalarimiz bir ikkita uchta qo'shiq yetmay qoptida. Programmaga yetmayapti, dasturga. Endi ustozdan bir ikkita qo'shiqlarni olay debdi. Yo'q demanglar, men bir joyi bolasi bo'lsak, Farg'ona vodiysini bolasi bo'lsak, men shogird bo'lsam, hozir shunday so'rayman, bizga aytdi bu gapni. Shu ertaga dedi ustozdan, dedi Ilhom Ibrohimovdan, dedi ikkita qo'shig'ini tayyor qilib qo'yganman, yozib dedi. Shuni shunday so'rayman, ruxsat tegish bilan ertaga televizorga aytib boraman dedi. Konsert. Hayt dedik ustoz, yo'q demaydi, ayt dedik. Shogird ustozga telefon qilgan. Ustoz, mehribonlar, gap so'z yo'q. Avtorlik huquqini mahkam ushlanglar. Telefon qil, ustoz, men bu qo'shig'ingizni televizorga aytmoqchiman. Mayli, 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 mayli. Yaxshi bo'ladi. Xursand bo'laman. Faqat ikkita qo'shiqqa 10 milliondan 20 million xarajat shunday olib kelib qo'yib ketgan. Aytaveru faqat. Biz bu gapdan xabarimiz yo'q. Televizor oldida o'tirib biz ishxonamizda ishlaydigan yigitlar, ijodkor xonandalar qara o'tirimiz. Hech Ilhom Ibrohim qo'shig'i chiqmaydi-da. Men aytdim, nimaga chiqmadi desam, u keyin aytib berdi. U qimmat qo'shiq ekan. Uchuncha sayt. O'tgan aka o'zi bepul edi, o'zi bu naq qo'ydi bu o'zi menga. Ha, naq qo'ydi. Yo, yaxshi qilasiz. Pulni beraman deb qo'ygan. Kim bilibdi? To'g'ri, sen pul beradigan bo'ldingmi deb. Yoshlar bilmaydi yashar. To'g'ri. Ko'ynini olish. Mana shunaqa Qo'qonlik, nima perivalga bor, 6 ta patir bilan bitta akani uyishmani aka. Sabirjon, xush kelibsiz. Xush tabassum yigit. 90-yildan hisoblasak, mana xudoga shukr 32 yillik aka-ukamiz. Biz bir-birimizga nima deb yuramiz? Kitobimni olib keling, shularni yozib oling deydilar bular. Men ham aytaman, yo'q deyman. Men kitobimni olib keling, men yozib olay desam, yo'q, yo'q, sabr bo'lmaydi deganlari. Bunaqa emas, men kitobimni olib keling, men yozib olay deydi. Ayt. Endi Xitoy kitob bo'lganda, kitob bo'lgan. Xitoy safariga borganimizdan bir singil bir narsa aytib bering. Yengil kiyinib borsak ham bo'lardi ekan o'zi. Ikkalamiz ham kostyum shim galstugida samolyotga o'tirdik. Uchinchi odamimiz ham bor yana sherigimiz. Shundan borib gasnisa tanladik, aytib qo'yilgani Tumaris degan Uyg'urlarda gasnisasi. Til biladiganroq, o'zimiz gaplashadiganroq joy deb kirdik. Ilhom aka viqor bilan yurib kirdilar shunda chimadonlar qo'limizda. Reseptsionga, registraturaga bordik, endi boruvdik. O'tiringlar, xush kelibsizlar deb uyg'urchalar gapiruvdi. Bir ikkita uyg'urcha so'zlarni ikkalamiz ham bilar ekanmiz. Hali reseptsionda o'tirsak, hamma narsani aforment qilib yozib, ro'yxatlashtirib, qo'limizga pasportimiz bilan hali xonamizni nomerlarini berishdi. Ketdik-a dedik, ha, 3 kishi keyin chimadon bitta xonada yotadigan bo'ldik. Koridorda shunda eshik yetmasdan chimadon bordi, hammani qo'ldalar, yordamchilar ham bor endi. Eshikka yaqin qolganda Sabr Mo'min deganlari
kalitni oldilarmi dedi menga. Keyin men aytdim, "Yo'q, olmadim" dedim. Sen, "Ha, sizni qo'lingizga berdi-ku pasport bilan qog'ozni" desam, "Men kalitni olmadim" dedilar. "Endi men olib keling chimadoningizni" dedim, "Men olib kirib turaman, shubha qolasiz sen" dedim. Pastga qarab ketdilar reseptshinga. Borib tushib qog'ozlarini solib tepaga chiqib qoldilar. Eshikning tagida turibmiz endi biz kulib. Kelsak akam keldilar. "Ha, beribdi-yu sobirmoming deganlari qo'lingizga kalit" dedi. "Aka, qani kalit? Mana kalit yo'man" dedim. "Kalit olmadik" dedim. "Hozir ana qiz aytdi-yu" dedi. "Aka, borib tushib ayting, kalit olganimiz yo'q" sharbandalar. "Kalit turibdi anaqada endi. Chimadonlar turibdi. Biz bilib turibmiz uni. Hali kalit deb da'vo qilganlariga olmadim" desam, qaytib tushib ayting endi ana qizga, qaysi qiz, ana uyg'urchani bilyapsiz, o'sha qizga tushib ayting desa, yana tushib ketdilar. Pastga tushib turib, "Bermabsan-u" debdi ana qizga, "Bermabsan-ku, qo'lida yo'q ekan" degan ekan. U qiz uyg'urchalar, baligi uyg'urlarni anaqasi bo'ladi. "Berdim bashini yeydigan bir narsa deb baqirib bir pay ikkalasi chiqib kelyapti koridorda. "Ha, beribdi-yu sabr bo'lmang" deganlari, "Kalitni beribdi-yu sizga" dedi. "Mundo keldi-da, ana qiz qarab turib, qo'limda turibdi endi kartochka. Pasport ichida hali kartochkali qog'oz ko'rib, "Mana kalit turibdi-yu" dedi. Shundan qarab turib, "Ey, bu kalit mundoq olib turib, eshikni shundoq ochsam, bu kalitmidi bu?" dedi Ilhom Ibrohim deganlari. Viqor bilan yuruvdilar-yu, kalitni bilmayaptilar shuni desam. Xijolatchilikni bildirmasdan yana joyida. "Ha, men qayerdan bilaman unaqa kalit borligini. Ha, bizga haligi nosqovoqqa o'xshagan bilan kalitni osiltirib qo'yganini ko'rganim qolmas" dedi. Men bir shunday istaymanki, bir bitta qo'shiq bo'lsa-ki, ko'pchilik bir ana hofizlar ko'pchilik bir aytsa shuni. Bo'ldi mana, bo'lmasa bizni Farg'onada endi ustozlarimiz, xudo rahmatisi, mana misol O'zbekiston xalq artisti, O'zbekiston bulbuli Tavakkal Qodirov hammamiz ustozimiz bo'lganlar. Ustozimiz hali men bitta joyda eshitdim, o'sha Tavakkal aka shuni menga o'zlari aytib berganlar, shunaqa bir xudo payz bergan ekanki, bir kun bitta joyga to'yga borsa Tavakkal aka rosa odam ko'pmishda. Odam ko'pmiş, itpayda bitta paqirkanday bo'lib, bitta doiracha torda bo'lgan. Endi shoqim bo'lmaganda, hamma jim turib eshitgan. Tor bilan doiradan ashlayatsa, misol hamma eshitgan. Keyin bir payt dupur degan ovoz eshitilib qoldi. Keyin Tavakkal aka aytadi, "Bunday qarasa, qo'shnilarda u paytda pas devorlari bo'lardi hali, guvalaymiz. Devorni buzib to'yxona qilib olishgan ekan odamlar. Shunaqa kunlarga devorni buzib, ikkita qo'shnining devorini buzib to'yxona qilib odamlar qo'shilib olgan ekan. Kirib olganda. Shunaqa bir pay, shu ustozimizni qo'shiqlaridan bittasini bir aytaylik, maylimi? Ladi beringlar, ladi. O'ylasam shu dilbarim makkorga o'xshaydi-ku. O'ylasam shu dilbarim makkorga odobli san'atkorlar bitta uka xonim mana ham yaxshi ko'raman. Odobni yaxshi ko'raman. Keyin yana bitta Farhod degani ham bor. Oti zo'r ekan, kim u? Qani? Sher degani bor. Qani sher degani? Bahodir degani bor, Ibrohim degani bor. Bu shogirdlarim bugun hozir batga to'yanasiz ekan deyapman-u. Bular to'plab qo'yib chiqqanida berishar ekan hozir menga. O'tirish bo'ladi-yu. Sharhtoronlarda birga qatnashganmiz ochilish marosimida. 15-yil bo'lsa kerak, 13 mi 15 mi? Har 2 yilda bo'lardi. Har 2 yilda bo'lardi. O'shanda qatnashganimizda ja chiqishib qoldik. Ikkalamiz gaplashib, hali gasnitsaga birga boramiz, yana repetitsiyaga birga kelamiz Registon maydoniga.
Keyin bir kun telefon qilib qoldilar. Telefonlarni almashib oldik. Ilyos bey, qatta bu o'sha kun dam bo'lib qoldi-da, repetitsiya bo'lmay qoldi. Qattasiz deb telefon qilib qoldim. Aytdim, xonada yotibman, samogar hech kimga aytmang dedilar. Bir haligi nimaga Siyob bozoriga bir borib kelamiz ikkalamiz dedilar. Ya bulan tilini siz yaxshi bilasiz dedilar. O'shanga o'z yo'l yo'q ko'rsatasiz dedilar-da. Ha bo'ldi, bo'ldi ustoz deb keyin bir ikkalamiz bozorga bo'lib kiyinib chiqdik. Hech kim gapirmang, ikkalamiz boramiz faqat. Hali ortiqcha ko'paytirmang degan. Hali hali tabinozlik dedingiz-ku, har kimni ham xush ko'rmasliklarini sezib qoldim-da. Odamni ko'paytirma degan. Ha, ikkalamiz kiyim. Odam ko'p bo'lsa qism kamayadi. Keyin xullas ikkalamiz bozorga tushdik. Endi men o'zimcha aytdilar, siz yaxshi bozor qilasizmi o'zingiz? Endi o'zimcha men yaxshi qilaman bozorda. Borsam agar yaxshigina narxini ham tushirib haligi kelisha olaman degan fikrim bor endi. Ha bo'ldi ustozga bitta chiroyli qilib nima qilib beraman deb o'zimcha endi bu o'zi Farg'ona, Marg'iloncha haligi xushyorligini o'sha payt bilmas ekan mana shu kelida. Hozir bilib qoldim endi. Keyin ikkalamiz bordik. Endi o'zimcha halijada tojikchalab Samarqand bozorlarida gaplashyapman. Endi o'zimcha 100 so'm bo'lsa hozir ustozga bir 50 so'm qildirib beraman shuni deyapman-da endi. Hali joyda magazinga kirib endi qizlarimga, navaralarimga sovg'a olaman dedim, ro'mollardan boshqalardan. Endi kirib ikkalamiz bozor qilyapmiz. Endi toychan boshlab qancha unaqa unaqa qilsam bir payt kirishib ketib qoldi. Ustoz tanimay qolsam hali joyda. Men endi 50 ga uraman desam hali 100 lik narsani 15 dan kirdilar ustoz. O'shanda 50 ga keladi-da, keldi. Qop ketdim hali joyda. Men bozor qila olmas ekanman ustoz. O'shanda chiroyli nima bo'lgan safarimiz juda ham bir yaxshi ko'rib nima qilganmiz ustozni. O'shanda nima xizmat ko'rsatgan artist bo'lsa, odam gapga usta bo'lib ketar ekan-a. Ya aytdim-ku, men haligi farg'onaliklar, marg'ilonliklar atrofimda juda ko'p sozandalar, akalar, ukalar birga ha pishirib yuborishdi ancha. Hozir bu kishini gaplaridan bitta jon bitta nima keldi-da. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistga 50 bo'lsa, endi xalq artistiga 250 qilasiz. Salomat bo'ling. Rahmat aka. Batta meni yana shogirdim, shogirdlarim o'tiribdi. Bitta Abduhakim degan shogirdim o'tiribdi. Nodirbek degan shogirdlarim o'tirib, juda shogirdlarim ko'p. Keyin batta meni birinchi manasi ansamblda sastab bo'lib, mana haligi ashulachilik yangi boshlaganingizda nima qilishni bilmaysiz? Men doirachi bo'lganman. Doirachilikdan bir Farg'onalik Mahmud degan aka degan ashulachi bilan yurganmiz. Unda men doirachi, mana Qahramon aka, mana G'ijjaychi, konsertni bitirib borishgan Qosim degan akamiz bor, Alloh rahmatisi, u qonunchi. Ulli xullas kelam biz hammamiz sastab bo'lib yuramiz. Sastab bo'lib yurib to'yga boruvdik. Hali Mahmud degan ashulachi hammamizga hadi qitni qilaverdi-da. Falon do'radi. Pistonda ha kamchilik bunaqa samina cholyapsan, buni choldi. Oxiri keyin Qahramon aka aytdiki, indamasa to'sha qilib ketib yuboramiz dedi. İllamasdan keyin bir kun to'yda olib turib, o'zimiz to'yda olib, endi men 10 tashlab bilaman xolos endi. Chi bo'lsa 12 tashlab bilaman. To'yga keyin to'mni qilib, uni to'shay qilib, to'yga boraydi 12 tashlab ham bor xolos. U to'y 3 soat bo'lar ekan. 12 tashlab bilgan odam qolgan ashlarda to'xtang, to'shay degani uni aytmasan ketishmi? Ay tushuntiring-da, bu qata bilaman to'shay. Yo'q, ular zo'r biladi. Yo'q, biz ham bilmaymiz. Aktyorlarda to'shay yo'qmi? Yo'q. Sizlarda nimasi bor? Buni hozir millionlab odam ko'ryapti. Qahramon aka mana juda ko'p ijodlar qilganmiz. Mana Qahramon aka mana hozir mana bir yumalab qarab 62 kirib qoldi. Xudo umrini uzoq qilsin. Endi Ilhomjon bilan uzoq yillar ijod qilganmiz. Hozir ham tashlib birga biz. Endi o'sha bir paytlar bo'lgan voqealardan bittasi esimga tushib ketdi. Hozir Qirg'izistonda Jalolobod shahrida biz konsert uyushtirdik. Endi biletlar sotilgan, konsert kuni aniq bo'lib qoldi. Men o'sha tomondan uylanganman. Men uylangan xonada ozgina musibat bo'lib qoldi. Endi men bir kun oldin borib, marosimda o'tkazdim. Ertasiga ular yetib bordi. Sastab yetib borgandan keyin o'sha kirib chiqishdi. Endi o'sha ertasiga endi konsert bo'lishi kerak kechqurun. Men sahnaga chiqish yoki chiqmaslik muammo bo'lib turibdi.
sahnaga chiqay desam, o'sha xonadonni kiyuvman, o'sha yerda xalqi ko'rib turadi, chiqmay desam, yangi qo'shiqlar bor, biroq bilmaydi, siz shomasiz deyapti. Oxiri kelishalmayapmiz, oxirgi so'zi sizga Ilhomjon o'zi aytmasangiz bo'lmaydi desam, chiqaverasiz sahnaga, sal pastroq qilib piyano qilib cholaverasiz. Pastroq. Piyano qilib kelsa, go'yo bilmaydi ular. Kunlardan bir kun shu el xizmatiga ketayotgan chog'imizda og'ani keldilar ustozim. Kelib og'ani keldilar ustozim. Uyga olib ketish uchun. Shuna bo'lganda oldi. Shunaqa holat bo'lib qoldi. Bir marta bo'ldi xolos o'zi ham. Keyin keldilar. Endi issiq payti, u paytda enamlar rahmatli hayot edilar. Endi yosh ulug' insonlarni hovlilari haligi paxsa deb oldim bo'ladi, issiqda muzdekini bo'ladi. Keyin muzdekini xonaga olib kiray deb enam yumush bilan qo'shni kelganmi chiqib ketgan ekanlar kirib bir piyola choy ichib o'tiraylik, ustoz bir piyola choy iching deb nima qilib tursam, zodam bir narsaga termilib o'tiribdilar-da. Ha ustoz nima gap desam, menga qara ani ro'mol kim ekan dedilar. Endi ani bizda era deymiz Toshkentda bu deydi-ku. Ha ustoz enamlarga dedim, enam ro'mollari dedim. Kim enani onasini bizda acha deydi-da. Menga qara Farhod, achayniki dedilar. Ya ustozim enam ro'mollari enami kelsam, menga qara achayniki deyapman senga dedilar. Xo'p bo'ladi ustozim, uyim xafa bo'lib ketdilar. O'shandan keyin javobini aytolmadim, hozir imkoniyat bo'ldi. O'shanda enamdan so'radim, rostdan ham achayniki ekan ustoz. Ha, avu rangidan biladi-ku. Yaxshi. Ha, uchqur asa zo'r o'qitdilar o'tgan. Ilhom akam, qanaqadir nima deydi, alohida ajrab turadilar. Har tomonlama, hali aytildi kiyinishlari, san'atlari, madaniyatlari. Yana bitta qo'shimcha qilaman, juda ham sezgir insonlar. Hamma narsani oldindan bilib turadi. Men qo'pol qilib aytamanki, bizdan bir 20 yil oldinda yashaydi Ilhom akam deb o'ylaymanda. Oldindan bilib turadi. Biz oilaviy yaqinligimiz bor, aka-ukachiligimiz bor. Bir paytlar hali futbolda nima bo'ladi shu teng edi-da. Ilhom akamda 5 ta qizlari bor edi, menda 5 ta o'g'lim bor edi. Nimalar 0-5-5 loyig'ida. O'shanda keyin shunday bo'ldiki, o'zi xizmatimiz bor, biz yana ko'payishadigan edik. Ertalab 4:00 4:30 kelingiz bezovta bo'lib qoldi, nimaga tug'ruqxonaga olib bordim. Shu 5:30 6-chi farzandim tug'ildi, qiz bola tug'ildi. Hali hech kim bilmaydi, men hali uyga borib ota-onamga ham aytganim yo'q-da. Telefonim jiringlayapti. Olsam? Akmal, ho? Yo'q, qulvisin deyapti-da. Bola desin, 5 tug'ildagi bitta qiz. Tabriklayman, men deydi, bitta bekitib bergan ismim bor. O'zim yana qiz ko'rsam qo'yaman dedim. Sehriyo, ayo, xolasiz Sadaxonova Sehriyo bo'ladi dedilar. Shu aytganlari bilan men qizimni ota Sehriyo bo'ldi, Sadaxonova Sehriyo. Salomat bo'linglar. Bu kishimni bir narsasiga men qoyil qolamanki, ko'p xopizlar pauzalarini kimlardir yaratishadi. Ular aytishadi. Bu kishim pauzalarini ham o'sha ashilarni ichidan chiqarib o'zlari yaratadigan xopizlardan biri. O'shlari o'sha talablar bilan ajralib turadi. Shuning uchun ijodlarida doim o'zbek milliy sozlarini ham o'zini o'rni bor, o'zini o'sha yo'lda yaratilgan ashilalari bor. Shuning uchun endi Ilhom akamizga uzoq umr tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ijoddan to'xtamang. Nafaqat bu yerda shogirdlaringiz, bu yerda mana muxlisingiz ham o'tiribdi. Albatta qo'shiqlaringiz sevib oilamiz bilan tinglaymiz hammamiz. Hattoki har bir aytgan qo'shig'ingizga o'zim san'atkorlar oilasidan bo'lganim uchun bir raqssiz o'tkazmayman. Albatta ana shu qo'shiqlaringizga bir o'ynab, maroq bilan tinglayman. Ilhom akam to'yga Jizzaxdan to'yga aytgan mehmon kelgan. Kelganlarida bir kun kelgan, 2 kun kelgan, 3 kun kelgan. Ustoz topisha olmagan. Lekin o'sha yerda bir qo'shnilardan bir yori birodarlardan biri atasi aytganki, og'ayni degan siz degan anjon do'p kiyib keling, o'shanda siz Ilhom Ibrohimni topasiz degan. Keyin jizzali mehmon shahar markaziga chiqib, do'pini qayerdan topamansa, endi shu anjonda mashinalari turadigan joy bor.
şu şapırlardan topazıgan. Hem borgan şu şapırlarda oldiga borsa haqiqatda chiroyli bir anjon to'pida bir akaxon turgan bo'lgan. Keyin oldiga borganda aka degan şu do'pingizni berib turing mangacha, ha, Ilhom Ibrohimni to'xtaryapsizmi degan. Bir kuplet o'zi ham bitta yangi ajlatib beraymi? Marg'ilonning yo'llari uzoq-uzoq ekan ey. Yorning qaro ko'zlari bizga tuzoq ekan ey. Olis deya bormasam jonda firoq urlaydi, qaro ko'zini ko'rmasam sog'inchlari chorlaydi. Qaydan tushdi nigohim Marg'ilonning qiziga, aromimni almashdim boldik shirin so'ziga. Ey Marg'ilonning yo'llari uzoq-uzoq ekan ey. Yarning qaro ko'zlari bizga tuzoq ekan ey. Ey! Ya rahmat. Hozir aytish mumkin tomoshabin, shuncha gapirdi, shuncha avo xopizdan qo'shiq eshitmaymizmi? So'raymiz bir qo'shiq. Rahmat. Ya rahmat. Odam aliga to'y qilganda yoki bir tadbir qilganda uyida odam bir hayajonlanadi. Xo'p, qanaqa odamlar kelsa, yo'q nima bo'lsa qanaqa bo'lar ekan, odamlarning ko'nglini olamikanman degan narsa bo'ladi. Albatta. Bugun o'sha to'ylardan ham 10 marta, 20 marta katta mas'uliyatlik fursati bo'ldi o'ylayman men. Chunki mana bugun mana shu mana o'zimni dilimga yaqin insonlarni o'sha yerda o'tirishib to'g'risam, to'g'risam mana bir katta bir omadimni bilaman, baxtimni bilaman. Avvalo mana shu chunki bu ko'rsatuvni millionlab bitta respublikalar Amerikada ham ko'rsatdi, to'g'rimi? O'sha o'shancha hozir men ruxsat bersalaring, men hali Farid opam bas shoir bas mana, lekin yo'g'i o'zim yozib turaman. Endi Farid opamga bir aytdim, shuni ko'rib bering desam, bo'laveradi, dedi. O'shani men bir hozir bormisiz, omonmisiz degan do'sti qadrdonlarim, yaxshi ham yonimdasiz, xursand o'tar onlarim degan joyiga tushar ekanda. Shuni aytib bersam. Bormisiz, omonmisiz, do'sti qadrdonlarim, yaxshi ham yonimdasiz, xursand o'tar onlarim. Har tarafda mehrning urib turar ifori, muhabbat ila to'lsin bu hayotning anhori. Mertler benen yürgende, mertlik şarabını içtim. Güzellerle türgende, dünya gamıdan geçtim. Var mısız, aman mısız, dostu kadırdanlarım. Yakşıyam yanımdasız, hursan otar onlarım. Her tarafta mihirini, urup türer ifarı. Muhabbat ila tulsin bu hayotning anhori. Dostlarımın çırağı, yarım oğul kızlarım,
Gözlerimin çırağı, yarım olur kızlarım. Bir yanda kem kem, opam can singillerim. Var mısınız, aman mısınız, dostu kadırdanlarım. Yakşıyam yanımdasız, hursan otar onlarım. Var mısınız, aman mısınız, dostu kadırdanlarım. Yakşıyam yanımdasız, hursan otar onlarım. Her tarafta mihirini vurup tırar ifarı. Muhabbet ile tulsun bu hayatın anharı. Her tarafta mihirini vurup tırar ifarı. Muhabbet ile tulsun bu hayatın anharı. Mana aziz tomoshabinlar, sevimli boshlovchingiz o'zi aytgan so'zidan chiqdi. Siz bugun maza qildingiz degan umiddaman. Ko'p aytaman, yurtimizda hali shunday dilbar insonlar juda-juda ko'p. Ularni hammalarini vaqti-vaqti bilan taklif qilamiz va birga-birga eslashamiz. Sevimlida qoling, yana ko'rishguncha, xayr. Thank you.